Dada, sizga zo'r narsa ko'rsataman. Yana nima boshlading? Qarang, qarang, trend, dada. Я красивая и говорит, что я красивая. Я экспонат, ты мой фанат. Yo'q, o'chir, o'chir, bacham, o'chir. Bu trending yo'qot. Yo'qot bu trending. Qayerdan topding buni? Xotinim Ibi. Ye, onangning go'r. Bacham o'ylayveribsan-ku. Bu uyda oli hech narsa yo'q. Na mebel bor, na gilam bor, na parda bor, hech narsa yo'q. Qayerdan o'ylanasan oli? Yo'qot bu xotining. Yo'qot, kerak emas. Ana o'zimiz Qorako'ldagi Akso magazindan sotib olaman, dada. U yerda maishiy texnika deysizmi, mebel deysizmi, gilam deysizmi, hammasi bor ekan. Undan tashqari u yoqda hozir 006 aksiyasi ketib turgan ekan. 0% boshlang'ich to'lov, 0% ustama hamda o'zini tan narxini 6 oyga bo'lib to'lashga berar ekanlar. Shu yoqdan olaman hammasini. Foizsiz. U, unda zo'r ekan-ku, bacham. Unda menga ham bitta trend olaylik, qani? Man ham o'xshaymi, qani? Ha. И говорит, что я красивая. Я экспонат, ты мой фанат. Бриллиант на тысячу. Dada, sizga zo'r narsa ko'rsataman. Yana nima boshlading? Qarang, qarang, trend, dada. Я красивая и говорит, что я красивая. Я экспонат, ты мой фанат. Yo'q, o'chir, o'chir, bacham, o'chir. Bu trending yo'qot. Yo'qot bu trending. Qayerdan topding buni? Xotinim Ibi. Ye, onangning go'r. Bacham o'ylayveribsan-ku. Bu uyda oli hech narsa yo'q. Na mebel bor, na gilam bor, na parda bor, hech narsa yo'q. Qayerdan o'ylanasan oli? Yo'qot bu xotining. Yo'qot, kerak emas. Ana o'zimiz Qorako'ldagi Akso magazindan sotib olaman, dada. U yerda maishiy texnika deysizmi, mebel deysizmi, gilam deysizmi, hammasi bor ekan. Undan tashqari u yoqda hozir 006 aksiyasi ketib turgan ekan. 0% boshlang'ich to'lov, 0% ustama hamda o'zini tan narxini 6 oyga bo'lib to'lashga berar ekanlar. Shu yoqdan olaman hammasini. Foizsiz. U, unda zo'r ekan-ku, bacham. Unda menga ham bitta trend olaylik, qani? Man ham o'xshaymi, qani? Ha. И говорит, что я красивая. Я экспонат, ты мой фанат. Бриллиант на тысячу.